Shu kunlarda O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga tayyorgarlik jarayonlari qizg'in kechmoqda. Ta'kidlash kerak, saylovlar umumiy e'tirof etilgan xalqaro standartlarga muvofiq yangi milliy saylov qonunchiligi asosida o'tkaziladi. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Shavkat Mirziyoyev bugun Samarqand shahrida viloyat saylovchilari bilan uchrashuv o'tkazdi. Bugun barcha hududlarda bo'lgani kabi Samarqand viloyatida ham katta o'zgarishlar ko'zga tashlanadi. Mavjud salohiyatdan to'liq foydalanish orqali aholi hayotini yanada yaxshilash, eng yuqori talablar asosida sanoat, turistik infratuzilmani yaratish, tadbirkorlikka keng yo'l ochish bunda asosiy maqsadga aylangan. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod Shavkat Mirziyoyev viloyatga tashrifini Hazrati Xizr majmuasida O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti, atoqli siyosat arbobi, shu zamin farzandi Islom Abdug'aniyevich Karimov maqbarasini ziyorat qilishdan boshladi. Bu yerda o'tganlar haqqiga Qur'on tilovat qilindi. Ya ayyuhal insanu ma ghorraka bi robbikal karim. Vatan va xalq taqdiri, shu yurt obodligi va taraqqiyotiga daxldorlik hissi bilan yashagan har bir kishi albatta keyingi 5 yilga mo'ljallangan muhim o'zgarishlar rejasiga befarq bo'lmaydi. Saylovoldi tashviqot jarayoni buning uchun katta imkoniyat. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod Shavkat Mirziyoyev Samarqand shahrida viloyat saylovchilari bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvni nomzodning ishonchli vakili Rustam Xolmurodov ochdi. Shavkat Mirziyoyev ishtirokchilarni o'zining saylovoldi dasturi bilan tanishtirar ekan, Samarqand viloyatida barcha soha va tarmoqlarni yangicha mezonda rivojlantirish, iqtisodiyot, ijtimoiy hayotga doir muhim masalalarni hal etish, aholi turmushini yaxshilashga qaratilgan dolzarb jihatlarga alohida e'tibor qaratdi. Nomzod Samarqandning ulug' farzandi, Islom olamining benazir mutafakkiri Imom Maturidiy bobomizning o'tgan hayotingni o'zing uchun muallim deb bil degan o'g'itlarini tilga oldi. Nomzod qadimdan ilm-fan markazlaridan biri bo'lgan Samarqand bugungi kunda ham o'zining nufuzli ilm dargohlari bilan mashhurligini ta'kidlar ekan. Samarqand davlat universitetiga atoqli davlat va jamoat arbobi, taniqli adib Sharof Rashidov nomini berish, Samarqand tibbiyot institutiga universitet maqomini berish taklifini bildirdi. Prezidentlikka nomzod viloyatda o'z yechimini kutayotgan ko'plab muammolar ham mavjudligini qayd etdi. Bular bandlikni ta'minlash, elektr, ichimlik suvi masalalarini hal qilish, ichki yo'llarni ta'mirlash, chekka tumanlarda sanoatni rivojlantirish, qishloq xo'jaligi imkoniyatlaridan to'liq foydalanish, sog'liqni saqlash, ta'lim sohalarini ortiqcha yuklamalardan xalos etishdan iboratdir. Shularni hisobga olgan holda dasturda bir necha muhim yo'nalish belgilab olingan. Hududda 450 mingta ish o'rni yaratish orqali kambag'allikni 2 barobarga qisqartirish eng ustuvor vazifa dedi Shavkat Mirziyoyev. Ko'p narsani o'rgandik. Biz qaysi ahvolda edik-ku, qaysi ahvolga hozir keldik. Lekin kelajak 3 yilda Samarqandni ishsiz, kambag'allik yo'q viloyatga o'tkazsa 100% bo'ladi. Samarqandda bemalol qilsa bo'ladi. Nimaga desangiz, Samarqandda ziyolilar, tadbirkorlar, bilimlilar, Samarqandda ilm ko'p. Qayd etilganidek, Samarqandning asosiy drayverlaridan biri bo'lgan turizm sohasida 40 ming kishi bandligini ta'minlash ko'zda tutilgan. Viloyatni yurtimizning turizm darvozasiga aylantirish orqali kelgusi 5 yilda turizm xizmatlari hajmini kamida 10 barobarga oshirish mumkin. Bunda 600 dan ortiq yangi mehmonxona va oilaviy mehmon uylarini tashkil etish rejalashtirilgan. Nomzod dasturda shuningdek savdo va xizmat ko'rsatish markazlari, servis obyektlari sonini ko'paytirish, paxta va g'alla maydonlarini qisqartirish evaziga yerlarni aholiga ochiq tanlov asosida uzoq muddatli ijaraga berish orqali minglab ish o'rinlarini yaratish zarurligi qayd etilgan. Shu bilan birga kelgusi 5 yilda to'qimachilik, qurilish materiallari, elektrotexnika, charm poyafzal va ipakchilik, meva sabzavotni qayta ishlash yo'nalishlarida viloyatda 5.5 mingdan ziyod katta kichik investitsiya loyihalarini amalga oshirish mo'ljallangan. Shavkat Mirziyoyev ana shu vaqt mobaynida Samarqandda bir qator yirik mega loyihalarning ishga tushirilishi viloyatni innovatsion sanoat xabiga aylantirishini ta'kidladi. Dasturda shuningdek aholi va tadbirkorlik uchun qulay infratuzilma yaratish belgilangan. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari davom ettirilib, sharoiti og'ir 32 ta qishloq va mahallani obodonlashtirish nazarda tutilgan. Bundan tashqari toza ichimlik suvi yetib bormagan mahallalarda ushbu masalani hal qilish, oqova suv tizimlarini yaxshilash, chekka va olis hududlardagi 408 ta ko'p qavatli uylarni ta'mirlash rejalashtirilgan. Shu haqda so'z borar ekan, Samarqand shahrining temir yo'l hududida 100 mingdan ortiq aholi uchun ko'p qavatli
zamonaviy uylar, Shirin massivida 90 ming nafar aholiga mo'ljallangan shaharcha barpo etish muhimligi aytib o'tildi. Shular qatori 8 ming kilometrdan ziyod avtomobil yo'li va ichki yo'llar, 270 ta ko'prikni qurish, ta'mirlash, Qattaqo'rg'on, Ishtixon, Payariq va Qo'shqishlardagi 100 dan ziyod mahallalarda aholi uchun jamoat transportini yaxshilash rejalashtirilgan. Samarqand shahrini yashash uchun qulay va jozibador millionli yashil shaharga aylantirish ham dasturda ko'zda tutilgan asosiy maqsadlardan biridir. Navbatdagi muhim yo'nalishga muvofiq Samarqandni bilim va ilm-fan makoni, ta'lim xabiga aylantirish nazarda tutilgan. Kelgusi 5 yilda 38 ta yangi maktab qurilishi, 710 tasi rekonstruksiya qilinishi va kapital ta'mirlanishi belgilangan. Samarqand shahrida 20 ming talabaga mo'ljallangan yoshlar shaharchasi barpo etilishi, unda kamida 4 ta xorijiy universitetlarning filial va kampuslari joylashtirilishi ko'zda tutilgan. Bundan tashqari aholiga yuqori texnologik tibbiy xizmatlar ko'rsatish ko'lami kengaytirilib, Samarqand mintaqaning tibbiyot xabiga aylantirilishi rejalashtirilgan. Söz olgan partiya vakillari saylovoldi dasturida belgilangan vazifalar Samarqand va samarqandliklar hayotida katta o'zgarishlar yasashi, bayon qilingan rejalar hudud ahlining orzularini ro'yobga chiqarishi, dastur chuqur tahlil va har tomonlama hisob-kitobga ega ekanini, unda O'zbekistonning pragmatik tashqi siyosati ham aniq ravshan ko'rsatib o'tilganini qayd etdilar hamda partiyadan ko'rsatilgan nomzodga ovoz berishlarini va boshqalarda ham shunga da'vat etishlarini ta'kidladilar. Shavkat Mirziyoyev saylovchilar bilan uchrashuvdan so'ng Payariq tumanida hozirgi vaqtda tubdan qayta qurilayotgan Imom Buxoriyning yodgorlik majmuasiga ham tashrif buyurdi. Bu yerda ulug' ajdodlar haqiga Qur'on tilovat qilindi. Tashrifning keyingi manzili Samarqand shahridagi Sharq tongi mahallasi bo'ldi. Shavkat Mirziyoyev shu yerda mahallada yashovchi Abdunabi Abdunasimov xonadoniga kirib, yashash sharoitlari, fikrlari bilan qiziqdi. Abdunabi ota sog'liqni saqlash sohasida ishlab nafaqaga chiqqan. Turmush o'rtog'i Gulchehra aya bilan 5 nafar farzandni tarbiyalab voyaga yetkazgan. Ayni paytda farzandlari Nabira va Evralari Ezozda yashamoqda. Mehnat faxriylari oila hayoti, kechagi va bugungi kunlar farqi haqida so'zlab berdi. Ilgari davlat, jamiyat, inson degan tamoyil bor edi. Bugun endi inson, jamiyat, davlat deyapmiz. Inson qadrini birinchi o'ringa qo'yamiz. Hamma ijro organlari, iqtisodiy kompleks quyi tizimga tushib, odamlarga ko'makchi bo'ladi. Shu bilan birga insonning o'zi ham harakat qilishi, sharoitlardan unumli foydalanishi kerak dedi Shavkat Mirziyoyev. Xonadondan chiqqanda nuroniylar, mahalla faollari bilan samimiy suhbat bo'ldi. Ular mamlakatimizdagi iqtisodiyot tarmoqlaridagi o'zgarishlar har bir shahar va tumanda sezilayotgani haqida gapirdi. Oxirgi yillarda harakatlarimiz tufayli hokimliklarda mahalliy budjet paydo bo'ldi. Endi mahallalarda budjet tashkil qilish rejalashtirilgan. Tasavvur qilinglar, o'zining puli bo'lsa, mahalla qanday o'zgaradi? Yo'lni to'g'rilaydi, suv olib keladi, shahobcha ochadi. Kelgusida mahallaga pul ham kiradi, talab ham boshqacha bo'ladi dedi Shavkat Mirziyoyev. Nuroniylar yurtimizga tinchlik, xalqimizga to'qlik, farovonlik tilab duo qildi. Shuning bilan Shavkat Mirziyoyevning Samarqandga tashrifi yakunlandi.